Boy aka kelibdimi? Qani, uyini Oh. ko'raylik. Boy aka, Kim bo'ldi bu? Boy aka. O, ya бомж. Sen qayerdan kelib qolding? Urmang. Бомж san-da sen. Men бомж larga hadya qilaman, har kuni sovg'alar beraman. Shuning uchun senga ham sovg'a beraman. Ma, ol. Ol. Rahmat. Olmos bermayman hozir. Olmos ish qilsang beraman. Oho, ho, ho, kambag'al, ish qilasanmi, yo'qmi? Qilaman. Nima qilish kerak, aytaymi, yur. Aytavering. Daraxt chopmayli. Qara, ish nima? Man bu yerda muhimi, mana bu daraxtimni chopma. Qaysi? Man bu. Hop. Soya tushtirish kerak qo'ylarga. Mana bu o'tlarni esa tozalab tashlaysan. Hopmi? O'tga o't pishsin, omin. Mana o'zim ham yordamlashib yuboraman, mayli. Oylik kam beramanda o'sha yordamlashsam o'zim ham. Rahmat yo'qmi? Arziydi bor. Kerak emasmi? Kerakmi? Pul bermayman-da, hozir o'zim qopman. Voy, yig'ishtirsam. Almaz beraman lekin. Nima hamma daraxtlarni chopyapsan? Boshqa nima qilay? Daraxt kerak dedingiz. Nechtaligini aytgan. Daraxt kerak deyman. A, aytdim, 10 ta kerak edi. A, mayli. Bir sak kerak. Nechta daraxting bor, hop, nechta topding? 20 ta. 25 ta kerak. Boshqa daraxt chopma. Nariroqdan chop, nariroqdan. Balo bormi, yana bu yerdan chop. Bo'l, tezroq. Daraxtingizni qo'yib bersam bo'ladimi? Keyin yana bitta ish bor. Hozir uyingizga solib chiqaman. Solma, uyimga solma, o'zimga ber. Ozgina kamroq beraman, o'zimga ham kerak. A, mayli, mana bu yerdagi sandiqqa sol. Qayerga? A, yo'q, bu yerda emas. Bu yerda Men bu yerga solib qo'yaman. Qaqa. Men bunga. Hop. Solib qo'yapman mana. 36 ta-ku. To'xtang, yarmi menga meniki edi-da. 32 ta qoldir, bo'ldi. Nima 16 ta qilding? To'xtang, hozir ikkalamizgina. Bo'ldi, 18 ga 18. Bo'ldi. Bo'ldi, qoch. Bermaysizmi? Nimani? Pulmi? Hı? Nima beray? Bilmadim. Olmos bersam bo'ladimi? 50 To'xtab tur. Ozgina bering, bo'ldi. Ha. Uch marta qo'limda olmos ushlayapman. Yana qo'shib bering. A, mayli, gaduylar uchun yana bor. Qimillama. Ma. Bo'ldi, yana beray. Uyingizni ko'rib chiqay bitta. A, mayli, hech nimaga tegma. Tegadigan bo'lsang, til qo'raman. Ko'ray. Hop. Ikkinchi etaj. Uy, ikkinchi etaji. Nima bu ish? Qani, qochib tur. Nima yuzimga eshik yopasan, a? Yur tez. Qanaqa joy? Bo'lmay. Bitta odam bo'lmoqchi edim. Go'duy bo'lmoqchi edimda. Qo'y, qara, ma senga qo'y ovlab beraman, go'sht bo'ladi. Ma. Go'sht bo'lmaydi. Ye. Tegma, o'qqa tegma. Menga beringchi, bitta o'q bilan bitta kamon o'zim ovlab olaman. O'zimda bitta kamon bor. Qaytarib beraman. Ye. Go'sht bermaskan-ku. Vaqt ekan o'zi. Ish bor senga ham bitta. O'zim ishimni qilib olay avval. Buyaki. Ish bor degandan keyin ke. Amal, o'zing ishingni qil. Boy aka, men uxlayman. Hop. Qani, boy uyiga, kambag'al uyiga kiraylikchi. Zo'r ekan. Ketdim men, короче, ish bor. Bitta. Mana shu ishni kambag'alga qilsam, qildirsam bo'lmaydimi? Bitta olmos blok beraman lekin qildirsam. Balkim bo'lar. Ey kambag'al. Ish bor dedim. Tez-tez chiq. Ha, boy. Qo'ylarim zo'rmisizlar, bu yoqqa. Qo'y suvini almashtirishing kerak. Paqir bering. Mana sandiqdan olasan paqir. Suv. Ey, bo'sh paqir ol, unga tegma. Tasha ber uni menga, tasha ber. Nima bor edi? Bo'sh paqir ber edi. Bo'l, bo'sh. Mana bu qara suvni olasan-da. Biron bir joyi kavlab beraman senga. Mana bu yerga to'kasan. Nari yoqdan toza suv olasan. Ol. Mana bu yerdan. Bo'l. Tez tez bo'l. Qimillasang bitta olmos blok beraman. Mana bu yerdan 3 ta ol. Kecham tushib qoldi senga ish buyurgunimda. Qo'ychalarim, zo'rmisizlar? Bo'linglar qo'ylarim. Hozir solib qo'yaman Bo'l. sandig'ingizga. Sop qo'y, bitta o'zingga olib mayli. Paqir senga sovg'a bo'ladi-da. Toza suvdan olma lekin. Rahmat. Ketdik. Uxla. Uxla, bor uyingga. Men bir bos kitob o'qib o'tiraman. Boylar o'qiydi kitobni. Men xonamda o'tiraman. Kitob o'qib. Xo'sh, kitob o'qib o'tiraman, короче. Xo'sh. Uxlaymiz do'stlar, короче. Vah. Ay. Sekin qistab qoldik-ku. Ikkinchi etajga chiqib qolarman. Oynani ochamiz. Bo'ldi ana. Tush pastga uxla bo'l. Voy, enangni hammaga nima qilib qo'ydim? Qo'lim ketib qoldi-da, qo'lim. Qo'lcham ketib qoldi, qo'lim. Uxlab qolay yana. Birpas uxlay. Voy, ko'chaga chiqaychi, o'q tong otgan ekan-ku. Shu qishlog'imizda ham darmaydi, qishloqda emas, shu mahallamda ham uyim oldida ham darmaytlar ko'payib ketgan, tovuq o'ldiradigan. Ololmay qoldim, kallangga qo'ygan. Nima yulyapsan? Nima menikiga tegasan? Ey kambag'al, gapir. Lekin o'zini ishini qildirdi. Kuni bilan kiyim oldi, bo'q yeb, suv ichib. Help qildim, rahmat de. Suv bor bo'lsa maktabga. Nega? Et, nima o'tirasan tush? Qayog'imga tegsa o'ldiraman lekin. Qayog'imga tegsa o'ldiraman dedimmi? Qo'y suv. Demas qo'y suv deydi zotda. Man ham o'rgandim qo'shnilardan tashishni. Yo'q, bu Kambag'al uyini yoqamiz. Yonmaydi-da, to'g'rimi? Yo'qat. Ha, yordam! Suv quy. Suvim yo'q-ku. Ha, qo'yga nima qilasan? Meni bir ikkita paqir qopib ketgan ekan, solib qo'ydim. Siz tashlang, siz berasiz, men Qo'y, to'xta, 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 qimillama. Oyi. Ketdim uyimga, короче. Telefon. Alo. Va alaykum assalom. Joning qancha ket? Siz Gam to'tsam, mayli. O'q deydi, tomorqa qilyaptimi? Help qilaymi? Ha? Ana gulam ekib qo'y. Boshqa telefon nomerlarda qildingizmi, o'ziznikidami? Olib kel gulni. Boshqa nomerlarda keldi. Давай ketaylik. Azizbek xonimga beraman. Uyini tekshirish kerak buni. Masalan, mana bu yerda. Yaxshi, yo'q. Xo'sh, mana bu yerda qazaylikchi. Yo'q bo'ldi. Demak, bu burchakdadir, a? Telefonni qo'yib, bir soatga yotdim. Yo'q bu yerda ham. Ketdim men. Inayni emagur. Oxiri 71, 91 shunaqalar keldi. Ularni olmadimda, o'chirib O'q bering boyagi. Ya nima menga kam o'q qilyapsan? O'q bering. O'qim yo'q-ku. Qayerdan topay? Men senga o'q. Ana nima unda mana bunaqa bo'lib turibdi? O'qlanmagan u. Otilmagan. Ye. Ye. O'q mo'ni beray buni. Siz ham Kamol uchinchi o'qlangan ko'rinadimi yo'qmi? Hozir shundan qaragan. Mana qog'oz. Yo'q. Ye. Men nima qildim? Bering. Qizg'anchiq bo'lmang. Yana bitta otaymi? Ma, Bering. ma ol. Bo'ldi, yetadi. Ma yana. Mayli, to'rtta qilib qo'yay shuni. Uyingni yoqishga tayyormanmi? Yoqaveraymi? A, uyingni portlataymi? Yo'q. Nima bo'lsa yig'ishtirib ol, men bilan yashaysan tepa qavatda. Xo'pmi? Hozir. Portlataman-da men. Qiziqaman portlatishga. Portlating desang portlataman. Ungacha mana bu yerga bitta TNT qo'yib qo'yaman. Mana bu yerga qo'yaman. Или mana bu yerda sindiraman. Mana shu yerga qo'yaman. Ana bo'l. Uchta TNT. Bo'ldi desang bo'ladi. Xo'pmi? Ko'ryapti. Короче, do'stlar, videoni ikkinchi qismigacha xayr.